Shavkat qaytib keldi. Lekin uning kayfi bo'sh, dili suniq edi. Gapsiz rang-ruhidimmi yurtga berib kelgan kishilarga xos ko'tarangulik, mardonalik ko'rinmaydi. Chiroyi texmi qardab qapoqlari o'tirishib ketgandek qiladi. Do'stir uni quchoqlab qarshi oldi. Visol xushliqidan Odamgulning chiroyi yol-yol bo'lib ketdi. Shavkat uning bilan ko'rishib yetib, "Meni seg'indingizmi?" deb asta so'rab edi. U nihoyat jaziblik bilan miyqida kulib qo'ydi. Shu turqida u shahvatga texmi go'zal va nazokatli, xuddi yangidan gullagan atirgulga o'xshash muloyim ko'rinib ketdi. Demisimi seg'ingan, kutgan, hatto ko'rolmay qolarmanmi deb oz to'la ansirgan odamining osmondan tushgandek tuyuqsiz paydo bo'lishi Odamgulni haqiqatan xushal qilgan, hayajonlantirgan edi. Shuning uchun lekin uning shahvatga yerismanlik bilan tikilgan qop-qora dugilak ko'zlaridan bir xil haroratlik nur yig'ib turardi. Bu nur ba'ayni cho'lpon yulduzning nuridek yo'ruq va beg'ubor edi. Aqniyoz Shavkatning ishki mursidan qamallab o'ziga tortgan holda mundaq dedi. Ko'rishmaganimizga qanchalik bo'ldi, adash? To'p-to'g'ri o'yiyotgan bo'pti, ha? Ba'zi vaqtda Turgenevning qahramonlariga zo'qim keladi. Qilgan ishi bir-birinikiga mehmonga berish, yeb ichish, sir dishish. Ular turmushni ana shundoq o'tkazadi. Bizda-chi? Bizda ochliq, qotilonchilik, g'udirash. Zoyid uning bilan do'stlarcha quchoqlashib ko'rishgan vaqtda garchi xeyli o'ng'aysizlangan. Yuzi ba'zida qizirib, ba'zida tatargan bo'lsa-mu, lekin yana chandurmadi va uning qaytib kelganligidan nihoyat xushal bo'lganligini ifodaladi. Daytma taqazza bo'ldi, kechikkan bo'lsangmi keldim adash. Yana jam bo'ldi, endi ayirmaymiz, zadil ayirmaymiz. Dedi ta'sirli ovozda. Ular so'zlashayotganda yotoqqa salay qashan kirdi va ikki qo'lni yiroqdan so'zib, "Yaxshimisiz, qadrli saboqlishim?" deb yugurib keldi. Shavkat uning bilan qizg'in ko'rishib hol so'radi. "Qandaroq turdingiz, salay? Yomon digil bo'lmaydi, adash. Yumshoq asnab, qattiq kekirib yurdik, dana." dedi salay qisiq ko'zlarini pildiratib. "Yap ishimiz kantasha, tamdiki aglakdan, avozga laglakdan boshqani yap ketyapmiz." Hammaylar kuldi. Kulgandami Salayning so'ziga bo'lgan qiziqish va qoyillik bilan xandon urib, puxodan chiqqidek kulishdi. "Endi mau cho'chakdan kelganni yeb baqasiz," dedi Shavkat chira ustidagi bir necha moy to'qash, qurut va erimchiklarni uning oldiga surib. "Ko'p narsa elib kelolmadim, yurtni qotilonchilik." U yurtdagi ishlar to'g'risida ochiq va tafsiliy so'zlashni xohlamadi. Nima uchundir ko'nglining aromi yo'q edi. Yana bir tarafdan u yerda bo'lgan malomanchiliklarni oshkora so'zlab yurish siyosiy jihatdan yaxshi bo'lmasa kerak deb o'ylaydi. Faqat kechda Oqniyoz bilan yolg'iz qolganda u ishlar to'g'risida ozroq so'zlab berdi. "Onamning kasalligi yolg'on ekan, adash. Ular meni bildi elib chiqib ketish uchun ashundaq telegramma beribdi ekan. Lekin men bargacha onam, akam, singlim aldab chiqib ketibdi. Chigara degan hang'irqay o'choq. Odamlar o'latirilishi qaramay ketyapti." Shavkat bir oz to'xtab, ulug' kichik tindi va bir narsadan afsuslangandek hissiyot bilan davom qildi. "Tova, men ularga hayron. Kishining yurtida nima bor? Odam degan ba'zida hayvonga o'xshab qoladi ekan. Men yiliqlarning, qo'y podkallarning hurkiganligini, tutirganligini ko'rgan. Undaq chaqda ular biror yo'l boshlasizlar, shuning orqasida nag bordiganligi bilan chatqi yo'q, chapchib ketaveradi. Yurtdagi odamlarmi ashunda qora talbiga aylanib ketibdi. Bir-birini do'rab, bir-biriga agishib, bir-birini qo'zg'ab ketyapti. Men o'ylayman, vatandan ayrilgan odam xuddi chashib tushgan kepakdek yiltisiz, qadrsiz bo'lib qolmamdi.
Dünyada vatandan, tug'ilib o'sgan yerdan illiq, shafqatli, karamlik yer bormi? Qurut qo'ng'iz, gul giyohlarmi o'zi tug'ilib uv salgan, bix yerib yiltiz tartgan yerda yashnab, gulliyalaydi-ku. Shavkat chunqur bir o'q tartib qo'yib jim bo'ldi. Aqniyazning sukut ichida o'yg'ib patdi. U do'stining qisqig'ini 17 kun ichida nurg'un azobli qishlarni beshidan o'tkazganligini, bir yil burun dadasidan mangu ayrilib qolganligini azdab, endi onasi va tuqqanlaridan ayrilib qora yetim bo'lib qolganligini, qon qarindoshlari, do'st birodarlari yurt mahallasi qolmay chiqib ketgan ochiq chigirdan lipli qilib otlab o'tib ketmay vatanni, kasbni, muhabbatni deb mardonalik bilan orqaga qaytib kelganligini o'ylab, uning samimiy sadoqatiga, ixlos aqidasiga, g'ayrat irodasiga, qisqasi oliyjanob ruhiy dunyosiga ko'nglining chunqur qatlamidan yana bir qatim ofrin o'qidi va bu chunqur hissiyotini uning qo'lini chin ham uzoq siqish orqali bildirdi. Xeyli uzoq hukm surgan jimliqdan keyin Shavkat beshini ko'tarib Oqniyozga qaradi va bir narsaga qiyolmagandek tuyg'uliq ovozda mundoq dedi: Shundoq qilib turg'uni katta degan. Ajab qipti ha. Uning ota-onasiga bo'lgan muhabbati nima degan cho'nqur. Yolg'iz u emas, dedi Oqniyoz ko'ngli qolgandek bir xil talaffuzda. Uning muhabbatini shuncha kuchaytirayotgan his tuyg'uning orqasida balotakkur bir qo'rsaqmi bor? Ha, bildim. U yolg'iz o'g'il, kichkidan tortib orzuliq cho'ng bo'lganda, haddidan ortiq mehr muhabbatmi odamni bo'shang, irodasiz qilib qo'ydi. Shavkat bilan Oqniyozning o'ttirisida bo'lgan osh suhbatdan 3 kun keyin kutilmagan ko'ngilsiz bir ish yuz berdi. Shu kun atdigan 1-soatlik dars vaqti edi. Sinfga chiroyli ratli kiyingan logika muallimi Shamshidin daftar kitoblarini qo'ltiqqa qisqan holda kirib keldi. U o'rta yoshlar chamisidagi salobatlik, bilimlik odam edi. U darsni nihoyat tushunishlik ham qiziqarli o'tadi. Shunga o'quvchilar uning darsigami, o'zigami amroq edi. U munbarga chiqib, o'quvchilardan tinchlik so'radi va yo'qlamadan keyin Shavkatni chaqirdi. Shavkat adab bilan o'rnidan turdi. U logikaga usta edi. İmtihonlarda hamisha 90 dan yuqori nomer oladi. Shunga muallimmo pat-pat uni gavdalantirib turadi. Shavkat, dedi muallim uningga sinash nazari bilan qarab. Hozir men sizning qo'lingizga boshdak cho'ngliqdagi bir toshni beraman. Siz shu tosh bilan ma'u darizning aynigini chaqa olamsiz. Shavkat ancha o'ylanmayla oldirib javob berdi. Albatta chaqaman muallim. Boshdak cho'ngliqdagi tosh bilan dariz chulchul bo'lib ketadi. Shundaqmi? Amsa mana tosh, elib, aynakni chulchul qilib, dedi muallim va oldiga kelgan Shavkatning so'l qo'lining o'ttir barmog'ini uzatdi. Shavkat turib qoldi va hayron bo'lgan holda so'radi. Muallim, boya siz boshdak cho'ngliqdagi tosh deydingiz. Qani u tosh? Qo'lingizda undaq narsa yo'q-ku. Bor, yaqinroq kelib qarab, dedi muallim qo'lini uning oldiga so'zib. Ana, o'ttir qo'limning uchida boshdak cho'ngliqdagi tosh turmamdi. Shavkat texmi yaqinroq kelib qarab edi, muallimning o'ttir barmog'ining uchida terixdek cho'ngliqdagi bir toshning turganligini ko'rdi. Shavkat texmi hayron bo'lib so'radi. Muallim, nima boshdak cho'ngliqdagi tosh bu? Muallim kulimsiradi va maqsadiga yetgandek bir xil qanoat tuyg'usi bilan tushuntirdi. Siz boshdak cho'ngliqdagi tosh deganda o'zingizning beshini o'ylamsiz? Mening barmog'imda turganimi boshdak cho'ngliqdagi tosh bo'lmay nima? Bu chumolining, pashining, burgining beshidagi cho'ngliqdagi tosh. Demak, boshdak cho'ngliqdagi toshning cho'ngi bo'ladi, o'ttirangisi bo'ladi, kichigi bo'ladi. Shunga bugun bizning o'tadigan darsimiz logikadagi hukmning doirasi va neg'izi degan mavzudan iborat. Qani Shavkat, o'rningizga berib, anta hammanglar diksiyaga diqqat qilinglar.
muallimning bu jonliq qiziqarli muqaddimasi o'quvchilarni butunlay o'ziga jalb qilib oldi. Ular endi butun ishtiyoq bilan dars anglashga tayyorlanib turganda, xuddi kinoning qiziq yeriga kelganda tuyuqsiz lenta uzilib, tomoshabinlarning kayfini uchirgandek bir ish yuz berdi. Sinfga maktab qo'g'dash bo'limining 2 odami kirib keldi. Ularning chiroyi so'rin, taq turqi surlik ham sovuq edi. Ular muallimga qizil tamg'aliq bir varaq qog'ozni ko'rsatdi. Quliqiga bir nimalarni pichirladi. Lekin uning biror javob qaytarishini kutmasdan darhol o'quvchilarga yuzlanib, qo'pol va yessiz ovozda tovladi. Shavkatga qaytib, ha, sen bu, bizlarma. Shavkat anlaqqandek turib qoldi. Xomush ko'zlari bilan birda muallimga, birda savodoshlariga qaraydi. Sinf ichini bir daqiqa go'ristonlikning jimjitligi qopladi. Bu jimliqni yana shu heliq ishki odamning metaldek qattiq ham sovuq ovozi buzdi. "Hozir tursan bu, men bizga masala topshirsan." Shavkat boyqi kongressdan sal-pal yeshildi. Ko'zidagi xomushlikni tugab o'zini go'ndipoyda kutib turgan heliq ikkisiga dodil qaradi va xotirjam holda so'radi. "Men topshirgan qanday masala ekan u? Ustaliqimmi?" dedi ularning birisi chechilib. "Chatga qochmoqchi bo'lganliging masala emaskanda, bilamsan? Buning o'zi vatanda yuz o'rish, qoyillik bo'ldi." "Nima? Chatga qochish?" Shavkatning ko'zlari chekchiyib, qarchiqi vahimelik kengaydi. Nafs qisilgandek ovozi bo'g'ilib chiqdi. "Kim shundoq deydi?" Heliq ikkisining ko'zi o'qituvchiga tushib qoldi. O'qituvchi qo'lini orqaga tutgan holda bir narsa demoqchidek og'zini o'mallab, ko'zlaridan sovuq nur chaqnatib, o'zlariga tikilib turardi. Ular bu ko'zlaridagi odam heyiqidek o'tkir qarashdan mening qonunliq leksiya so'zlashimga daxl qilyapsizlar degan ma'nolarni tushungandek bo'ldi-da, Shavkatning savoliga parvo qilmay, "Keyin bilasan" deganicha uning qo'lidan tortib, sinfdan elib chiqib ketdi. Qiziqarli, ko'ngillik muqaddim bilan boshlangan dars oxirgacha davom qila olmadi. O'qituvchining mo'kayib uchib, so'zlamoqchi bo'lgan narsalari o'ngtay-to'ngtay bo'lib ketdi. U ta'lim-tarbiya elib boradigan sinfda, ya'ni kelib leksiya vaqtida yuz bergan bu qo'pol, yo'lsiz ishni zodiri ko'ngliga sig'dira olmagan edi. Uning nazarida pedagogik qoidasiga butunlay xilof keladigan, o'quvchilar ichida vahima, sarosim paydo qiladigan bunday ko'ngilsiz ishlar bu yerda. Kishilarni zamonaviy bilim, zamonaviy axloq, zamonaviy ong saviya bilan tarbiyalaydigan bunday oliy bilim yurtida bo'lmasligi kerak edi. Lekin u buni to'sib qola olmadi. Chunki heliq ishkaylarning qo'lidagi qizil tamg'aliq qog'oz shu kunlarda xuddi bir zo'ravon podshohning muqaddas yorliqidek har qanday to'siq o'tganlardan daxlsiz o'tib ketaveradi. Muallim buni tushunsin, xohlamasin bejirishga majbur edi. O'quvchilarmi bir-biriga ma'nili qarashib, o'zaro kusurlashib, ko'z oldida yuz bergan bu tuyuqsiz ishga qarata har xil qarash va har xil pozitsiyalarni bildirdi. Badamgul go'yo bir pirqirtib tashlayotgandek garang bo'lib qoldi. Uning hamisha yiqimliq kulib turadigan ko'zlari birdan muңlanib, yiqimliq o'maq chiroyi o'ngcharab, xuddi onasidan ayrilgan bo'taloqdek notavan bechara holga kelib qolgan edi. Lekin u ko'z oldida yuz bergan bu ishlarni reallik emas, balki bir tush bo'lgandimi, qabohatli tush. Birli silkinib o'yg'ansam o'tib ketadi deb o'z-o'zini bazlaydi. Aqniyazmo shunda xayolda edi. U go'yo bu ishda bir o'qishmaslik bordek. Shavkat ahvolni tushundirsa, o'qishmaslik hal bo'lib, hamma ish o'z joyiga keladigandek qiladi. U do'stiga ishonadi. Bo'libmi do'stining yeliq kunki kashda aytgan so'zlarini yurak so'zi, vijdon so'zi deb qaraydi. Shunga u boyqishlar oldida ancha aloqsodi bo'lib ketmadi. O'zini tutib elib, sovuqqonlik bilan kuzatib o'tirdi.
Zoidning ahvoli bo'lsa boshqacha edi. U men demadimmi, men burunni bilgan degandek manmanlik, ko'ramlik bilan bo'yinlarini so'zib, birda Badamgulga, birda Oqniyozga, birda Salay qashonga ma'nilik qarab qo'yatdi. Lekin ko'nglining cho'nqur qatlamida bir-biri bilan chiqisholmaydigan ikki kuch, ikki ruh, vafo bilan vafosizlik, ixlos bilan ozg'unlik, diyonat bilan razillik jiddiy elishyotdi. Qaysining g'alaba qilib, qaysining mag'lub bo'ladiganligini u hozir o'zimi bilmaydi. Ish qilib, uning qalbidagi kurash kaskin ham azobli edi. Shuni u ba'zida o'z muhabbati, kelachagi va omadlari ustida cho't so'qib, rohatlanib kulsa, ba'zida do'stlik va sadoqat ustida o'ylanib, Shavkatning taqdiri uchun qattiq qayg'urib qo'yardi. Anglayotganinglar Bili Qutoridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Shavkatning tutqun qilinganlik to'g'risidagi ish maktabdan xeyli to'lqin qo'zg'adi. Lekin bundaq cho'ng va yemliqlar ko'p bo'lib turadigan maktabdagi bu to'lqin xuddi paqining suvga sakraganda paydo bo'lgan to'lqindek so'zda kichik edi. Ammo u Badamgul bilan Oqniyozga kichik bilinmadi. Bu ishdan keyin Badamgulning ko'nki yig'ib turadigan jilvilik chiroyi birdan buzilib, vahimlik tus oldi. Uning hamma yeridan, hatto hamisha kulib turadigan ko'zi bilan lavlaridanmi kishini andiktirgidek bir xil xopiliq, bechoralik chiqib turardi. Oqniyozning ahvolimi uningdan kelishmaydi. Go'yo jimi jahonning g'am g'o'zisi uning beshiga tushgandek, hamma yeridan parishonlik, xopiliq chiqib turardi. Go'yo chechidan tortib topinigacha xafa bo'lmagan yeri yo'qdek qiladi. Qo'g'dash bo'lim 3 kundan keyin Shavkatni fakultetning boshqarishiga topshirib berdi. Uningga chetga qochmoqchi bo'lgan vatan xoini, qo'sh yurak degandek ayblar ortilgan edi. Amdiki gap Shavkatning o'zini iqror qildirib, materialga qo'lni qo'yg'izishla qolgan edi. Uningga bo'ytaqlar binosining birinchi qavitidan alohida bir uy ajratildi. Binoning eng chap bo'lingidagi bu uy aslida tozliq saymonlarini saqlaydigan ombor edi. Shunga kichik, qorong'u ham paskin edi. Bir necha o'quvchi uni ozdida tozalab, ratlagan bo'ldi. İki tarafiga ikki karavat, o'ttirisiga kichik bir ustal qo'yildi. Bilqut xazinasi. Tozlash, ratlashdan keyin garchi u yer odam yetishib bo'ladigan chaqqong'ina bir uy qiyofatiga kirgan bo'lsa-mu, lekin haqlari hurkib, is va chang to'zonlar bilan qaradab, to'ri bog'lab ketgan maynat tomlari bilan ichi-teshi to'mir va simlarda panjirlangan kichik xira darisi u yerni yanada so'g'uq ham ko'ngilsiz kameraga o'xshatib qo'ygan edi. Shavkat mana shu uyga so'landi. Shu topda u o'zini go'yo baxt halovat dengizida erkin o'zib ketib etib, tuyuqsiz bir yo'shirin xoda tashga o'rilib ketgan kemichidek dahshatlik holda sezdi. Bu tuyuqsiz zarba uni gangirtib qo'ydi. Uning fikr xiyolining bosh oyog'i yo'q, gadirmash edi. U turib xuddi kichik boladek qo'ng'irg'anicha allanimalarni deydi. Hech kim uning nima deyotganligini bilmaydi. Uni bu yerda sinfiy eng yuqori maydoni mustahkam o'quvchilardan tashkillangan 10 kishilik diktatura atridi kecha-kunduz navbat bilan baqatdi ham savol so'roq qiladi. U bu yerga taqib qilinib 2 kundan keyin fakultetning siyosiy yetakchisi Havoz Baxti uni alohida yo'qlab keldi. U rahbarlikning o'rinlashtirishi bo'yicha bu anziga mas'ul bo'lgan edi. Beshiga shapka, uchisiga 4 yanchug'liq ko'k chapon, putiga qalin chamlik latxay bilan oppoq paypoq kiygan yeshi 40larga yaqinlashib qolgan bu odamni o'quvchilar umumyuzlik Havoz yetakchi deb ataydi. U orqasiga xuddi muhofizatchidek Zoidni agashtirgan holda salofat bilan kameraga kirib keldi va Shavkatning o'dilidagi bo'sh karavotga kelib o'ltirdi. Uning eg'irligidan karavat g'irslab ketdi.
u ba'ayni dalada o'sgan daraxtlardek egiz, yo'g'on va qomatlik edi. O'z vaqtida harbiy safda yurib, nurmisiz tomoqlarni xohlagancha yeb, qattiq mashqlarga qatnashib, kang tasha tan qo'yib ketgachkimikin, u haqiqatan bo'yliq, ustixonliq, bejirim ham sog'lom edi. Lekin uning terilari sidam, yuz enaklarda qariyib turgan soqol degan narsa yo'q edi. Burut o'rnida faqat yengma xushnikidek 2-3 tal uzun amjonliq tuk qirliq burni ostida ikki yoqi dirdiyib turardi. U o'zini cho'ng biladigan, ammo xemir turchi yo'q. Xuddi xalq orasida tamsil bo'lib yurgan eshak o'zini tog' soyisini bog' suydikini yog' chaqlaydi degandek o'zini qaltis chaqlaydigan odamlardan edi. Shunga har qanday so'rinda gap bermaydi. O'ziga baxmay bilimdonlik qiladi. Uningdan anglab olgan yoki gazet jurnallardan ko'rib yodalab olgan narsalarni ko'ptirib, shaxlatib, shundoq bilarmanlik bilan so'zlaydiki, ba'zi anglag'uvchilar uning ustulik bilan gap yo'rg'iltayotganligini sezmaydi qoladi. Uningda rostli bir xil talant bor edi. U har qanday so'rin, har qanday yig'inga berishdan burun u yerga keladigan odamlarni, bo'linadigan gaplarni, hal qiladigan ishlarni tanlab berib oladi va shuningga munosib holda jiddiy tayyorlik qiladi. U bugun bu yerga kelishdan burun shunday qildi. Chunki uning oldida turgan bu raqibi qarmoq kichik bo'lgan bilan xo'rib cho'ng edi. O'tgan yili Havas baxtini bir qatam tamtirtib, qiyin ahvolga tushirib qo'ygan edi. Shu chaqdagi xo'rliq alamlarni Havas baxti texi unutib ketgani yo'q. Shu chaqda u nihoyat donolik bilan Shavkatga "Unchalik kerilib ketmang, bilib qo'ying, bir tog'ar yangoqni yangoqchilik tashshaqida jumu" degan edi. Rost ekan. Qumushni qiyo tutgan odamning qo'li kesilmay qolmaydi-da. Mana palakchaqa aylanib yana Havas baxtining qo'liga keldi. O'z vaqtidan qaramoq chiqmagan beliq bugun o'zligidan laydonga chiqib qoldi. Endi uni Havas baxti xolgancha tutib o'ynayolmaydi. "Qanday Shavkat, bu uyga kelib qoldingiz bu?" dedi u ha degandila so'zini sipogarchilik bilan boshlab. "O'z gapingiz bo'yicha aytganda, jannatga emas, do'zaxga ko'nib ketasiz-ku deyman." Havas baxti kuldi. Lekin kulgisi so'g'uq, essiz kulgi edi. Shavkat zuvan surmadi. 2-3 kundan buyon qo'g'dash bo'limidagi sotchi, targovchilar uni to'la dushkalab, savol so'roq qilib, yurgini qatirib qo'yg'ashqimi, u haraman holda uyning bo'lin puchqoqlari qarg'inicha erangsiz o'tiraverdi. Zoyid bo'lsa Havas baxtining yenidan yoki Shavkatga dodil qarashga petin olmay, yoki Havas baxtining yeliqidek hech kim tushunmaydigan yolg'on kulgisiga qo'shilib kulishni bilolmay, nihoyat o'ng'aysiz, beab ahvolda turardi. Havas baxti Shavkatning erangsiz, haraman qiyofatiga qarab sal-pal o'ngdi va gapni to'p-to'g'ri aytdi. "Sizning vatandan xalqdan yuz o'rishdek nomussiz jinoyatingizga yolg'izman va boshqalar emas. Mana bu Zoidda qadiliq do'stimizmi g'azablanyapti, nafratlanyapti. Siz texech o'shingizni topolmayapsiz. Yolg'on yovdoq gaplar bilan tashkil oldirmoqchi bo'lyapsiz." Shavkat unga yot qilib qarab qo'ydi va "Men azaldan yolg'on so'zlagan emas. Ma'lum, hozirmi so'zlash niyatim yo'q" dedi kesibla. "Gunohni yo'shirishga usta odamlarning hammasi shunday deydi" dedi Havas baxti dimig'ini qiqib. "Men sizdan shunday bir oddiy savol so'rab boqay. Sizni chetga qochmoqchi bo'lishlik muddaoyingiz zodi nima?" Shavkat bu savolga terikkandek javob berdi. "Qiziq, chetga qochish meni xayolimga kelmagan tursa, undaq mudda nereden keladi?" Havas baxtimi terikdi. Terikkandimi ochiq bilan terikdi. "To'la kapshima. Chetga qochish xayolingizga kelmadi emas, balki qocholmadingiz. Siz qochadigan chegara taqaldi.
Şunun bilan hayvonga sunib, sharmandilik bilan orqangiz qaytdingiz. Bu yolg'onmi? Yolg'on, butunlay yolg'on. dedi Shavkat alam bilan to'lqinib. To'g'ri, men chiroq bordim, bir emas, bir necha qitim bordim. Agar qochaydigan bo'lsam, u yoqqa o'tmak, xuddi maktabning yo'g'on darvozasidan chiqqandek o'ngay ham daxlisiz edi. Lekin men qochmadim, tuqqanlarimni izlab topolmay qaytib keldim. Bo'lgan ishning hammasi shu. Hovuz Baxti o'rnidan turdi. Qo'lini orqaga tutib, Shavkatning udulida gidaydi va masxir bilan tahdid aralash talaffuzda mundaq dedi. Bu gapcha biz sizga jazo emas, mukofot bersak bo'lg'idek. Siz hikoya o'qishgan nima degan usta? O'zingizni o'lcha aqlli qaysar chog'lab ketmang Shavkat. Biz sizga gumon yoki parazda bilan gap qilayotganimiz yo'q. Bizning qo'limizda po'latdek pok bor. Bilib qo'ying. Uni sizdan hil fikringiz, xursandliklaringiz og'dirib yetolmaydi. Qandoq pok ekan u? Shavkat taajjub bilan so'radi. Vaqt kelganda bilasiz. dedi Hovuz Baxti tamkin qiyofatda. Eng yaxshisi avval o'zingiz ixtiyor qilib, gunohingiz yenikroq bo'ladi. Agar pokni o'ttirga elib chiqish darajasiga yetganda bak kechikkan bo'lasiz. O chaqda johil degan gunoh qo'shilib qoladi. Qandoq? Hech qanday pokning bo'lishi mumkin emas. dedi Shavkat tarsaliq bilan. Agar bor desa, u butunlay tuhmat. Shundoqmi? Hovuz Baxti miqqidi kuldi. Kulgisi to'lim so'g'uq va shafqatsiz edi. Siz o'ylaydigan, topshiradigan ishlar yolg'iz bo'la emas. Balki yerlik millatchilikka yotadigan zaharxon so'zlaringiz bor edi. Xazinasi. Esingizga sap qo'yamdimi? Bo'ladi. Kang qo'rsoqlik bilan ozroq yetishib beray. Raxt bileti 80 santi, 35 metr degandek gaplar. Qandoq? Esingizga kelgandi? Albatta keladi. Shavkatning siqqanlari shu an shurru deb yengsiga o'rlab, butun a'zoyi o't elib ketdi. U jiddiy o'yga patdi. Qo'shimning qattiq turlishidan manglaydagi bo'jinglar chinchiroq qo'lidek mo'rtib chiqdi. To'g'ri, uning esiga keldi. Chunqur aslash orqali u o'tgan yili 2-mavsumda vaziyat to'g'risidagi bir o'g'inish qilgan bir so'zini yodiga oldi. Qizg'in muzokara va talash tartish bo'lib atganda u mundaq bir fikrni o'ttirg'a qo'ygan edi. Hozir qiyinchilik davri bo'lg'achqa hamma narsa normal. Belatlik bo'lib ketdi. Bir o'quvchining raxt belat normasi 80 sm bo'lib atadi. Buningga mayka olsak, ko'sarga yetmaydi. Ko'sar olsak, maykaga yetmaydi. Lekin mening anglashimcha, xanzularning changchilar degan bir an'anaviy o'yini bor ekan. Unda bir changchirikashning sahni kiyim uchun 35 metr raxt ketadi ekan. Shuni azroq qisqartib bizga qo'shib bersa qandoq? Bu fikr yig'inda bir kunk paydo qilib o'tib ketgan edi. Amdi kelib bir yildan keyin bu gap yana qandoqcha o'tirg'i chiqib qoldi. Uning qayri xato ekan? Agar xato deyilgan taqdirda uni Shavkat bo'lin pushqaq xufiyona emas, dal vaziyat to'g'risidagi o'rganishda ochiq oshkora o'ttirg'i qo'ygan to'g'ri. Kim uni xotirlab Shavkatning bugungi kuni uchun saqlab qo'ygan bo'lg'aydi? Shavkat ana shunday chigish xiyollar bilan birdam Hovuz Baxtiga, birdam Zohidga so'g'uq nazar bilan qaradi. Hovuz Baxti yana shunday takabburlik bilan gedib turadi. Zohid bo'lsa ikki tarafiga qimdanib xotirjam o'tira olmay yotadi. Uning ko'zi Shavkatning ko'zi bilan do'qurishib qolganda texmi o'ng'aysizlanib, yuzi olib-pasaq bo'lib ketdi va ko'zini darhol Shavkatdan elib qochdi. Esim keldi. Siz degan u gap esim keldi, muallim. dedi Shavkat da dimig'ida kulib qo'ydi. Uning kulgisida qarish tarafni masxir qiladigan cho'nqur bir nafrat bor edi. Shu gap bilan billa jim oqqan suvni g'arq qiladi degan bir hikmatmi tang esimga keldi. Shavkat oxirgi so'zni Zoidga qaratgan edi.
u Zoyidning bu yerga kirishini dastlab Havas baxtining hiylasi, do'stlik mehri orqali ta'sir ko'rsatmoqchi deb o'ylagan edi. Lekin ba'zi ishlarni bo'libmi hiliqi o'rganishda qilgan gapning tasaddubi bu yerga o'ttirg'i chiqib qolganligini ko'rib, uni Zoyiddan gumon qildi. Gumon qildili emas, asta-asta uning chaqqanligiga qat'iy ishondi. Chunki ayni vaqtda bu gaplar bo'lingan yerda Havas baxti yo'q edi. Uning ustiga Zoyid shu qatimqa o'rganishdan keyin Shavkatga ko'yingan qiyofatda: "Adash, yig'inlarda hiliqidek gaplarni qilma, vaziyat zil. Kunlarning birida birisi bo'lmasa birisi ta'tir burab, ko'kolanga esilib olmasin" degan edi. To'g'ri. Zoyid nihoyatim oldin ko'rarlik bilan rost debdi. U degan kunlarning biri dal bugun emasmi? Vaholanki Shavkat uning birisi bo'lmasa biri degan g'oyibona odamning dal o'zi bo'lib qoladiganligini u chaqda zotini xiyoliga keltirmagan edi. Hali ham xiyoliga keltirishga, o'ylashga va ishonishga jur'at qila olmaydi. Lekin pokit reallik uning ko'z oldida mana menda ro'shan ko'rinib turadi. Shuni u azob va afsus ichida xursindi. Demisimi uzun yil sirdosh, dildosh bo'lgan kishilarning kutilmagan ishlar tufaylidan birdan o'zgarib, qadimas do'stligini yettiqat osmonning qa'riga cho'rib yetishi odamni xuddi galg'a turib qolgan qiltiqdek azoblaydi. Shavkat hozir ana shunday azob ichida ochiq yotib o'tadi. "Men sizga oxiratdan ogohlantirish berib qo'yay, Shavkat", dedi Havas baxti qaytishga taraddudlanib. "Endi siz ham xiyollarni yig'ishtirib, yavaşlik bilan ko'ning masalalaringizning hammasini topshirib, bizning sabr toqatimizning mo'chigi bor. Qandoq?" Shavkat un chiqmadi. Chim yumilgan qilin lavlari bilan so'g' nazarda tikilib turgan ko'zlarida bir xil qat'iylik bilan tarsonlik alomatlari ifodalandi. Havas baxti qani ko'rimiz degandek damig'ini qiqib qo'yib, Zoyidni agashtirib chiqib ketdi. Shavkat ularning orqasidan tishini g'ochirlatgan paytish qarab qoldi. Uning bir-biriga kiralashgan eziq tishlari jog' so'nkun turtib, yerida sunib ketadigandek g'irslab ketdi. Havas baxti sirtga chiqqanda Zoyidni texmi bilash uchun mundaq dedi: "Zoyidga ishchilar va kambag'allar, töven o'tir dehqonlar sizga o'xshash eng yaxshi farzandlarni partiya ochgan maktabga o'qitish uchun berdi. Partiya bo'lsa sizlarni tarbiyalash vazifasini bizga topshirdi. Sizlardek yosh notalarga qandoq yildiz tatqizish bizning sizlarni qandoq tarbiyalashimizga bog'liq. Baya do'stingizning ahvolini o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Agar u mushundaq johillik qilib mangadigan bo'lsa, naq asl inqilobchiga aylanib qolishi mumkin. O chog'da bizmi ora tura olmaymiz. Lekin hozir ba'zilar xuddi zukamdab, burnidan yalmangmay qolgandek, uning masalasining xarajlarini, eg'irligini tunib yetolmayotdi. Menimcha bundaqlarga darhol mudofaa o'qilurimisak bo'lmaydi. Men sizga oldin aytib qo'yay. Shavkat bilan bizning o'tirimizdagi kurash, hayot mamotlik jiddiy sinifiy kurash. Buningda ozroqmi bexudlik, anglaqtirib qilishga bo'lmaydi. Buningga qanday pozitsiya, qanday muomalada bo'lish sizlarning kelgusi taqdiringlar va istiqbolinglar bilan chambarchas munosabatlik. Bu ishni Jinshoji menga alohida topiladi. Shunga men sizning bu prinsipal kurashda aktiv tashabbuskor bo'lishingizni, konu do'stlik hissiyotini qat'iy buzib tashlab, Shavkatdan uzil-kesil chekchigara ajratishingizni umid qilaman. Rostimni aytsam, bu siz uchun cho'ng bir sinoq. Mayli partiyaga kirish masalangiz bo'lsin, mayli siyosiy va ijtimoiy o'rningiz masalasi bo'lsin, hammasi mush qitim qisnoqdan qandoq o'tishingizga bog'liq. Bu gaplar Zoyidga yoqdi ham uni cho'chitdi. O'z vaqtida oz-to'la mansabning ta'mini tetigan qiyri dadasi uni kichkidan tortib, boshqalarning ustida turadigan odam qilib tarbiyalagan. O'qitib, amal tutib, beyib, ota-bovasiga shon-sharaf yog'dirishini istagan edi.
Zoyitning o'zimi 22 yillik hayot tajribasidan shuni cho'nqur his qildiki, feodalizm daraja va nom atoq qarish tex tugab ketmagan bu jamiyatda muayyan amal tutmay, huquq egalamay, yaxshi kun kechirgil bo'lmaydiganligini biladi. Huquq bo'lsa hamma narsa boyliqmi, yuz obro'ymi, rohat farog'atmi bo'ladi. Havas baxtining boyiq so'zlaridan keyin uning qalbiga huquq, obro'y degan shayton vasvasasi texmi cho'nqur o'rnadi va uningga qanday erishishning yo'lini epini biladigandak bo'lib qoldi. To'g'ri, bu qitimqi sinoqdan jazman yaxshi o'tish kerak. Shu chaqdala hamma ish partiyaga kirib qizilishishmi, yuz obro'y tepib mutaxassislashishmi, bodom gulini qo'lga keltirishmi, ish qilib nemini kutgan, nemini orzu qilgan bo'lsa, hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Lekin za osh oq niyozga, Shavkatga, bodom gulga, yiliqa og'ziga balo tekkuri salay qashonga qandoq tushandirish, qandoq yuz kelish kerak. Do'stlik sadoqatini axlat sandiqiga cho'rib tashlash kerakmi? Unda qilganda vijdon, aqida degan narsalar nada qoladi? Zoyit yana bir tarafdan mana shularni o'ylasa, qattiq cho'chiydi va azoblanadi. Ruhiy dunyosi ikki qashqa bo'linib, keskin kurash qiladi. Bir qashtiklari to'q alamlarini ko'tarib, Zoyit, yengillik qilma. Dunyodagi eng zo'r baxtsizlik o'zini va boshqalarni aldashdan ortiq bo'lmaydi. Haqiqiy do'stlarning dili aynakdek toza va sop bo'lishi kerak. Hargiz uningga dog' tushirma desa. Yana bir qashtikilar dab-dumboqlarini darang'ishtib, Zoyit, arsaldi bo'lma. Arsaldi bo'lgan qo'yni bo'ri yeydi. Havoz yetakchining so'zini qulqingda mahkam tut. O'quvchi maktabning o'qituvchining so'zini anglash kerak. Do'st hamma yerda tepiladi, lekin fursat hamisha hamma yerda tepilavermaydi. Fursatni ching tut, o'tib ketmasin, deydi. Zoyit ana shunday chigish, qiyin va azobli xiyollar ichida chayqalib, buruqdan bo'lib turganda, Havoz baxti xuddi uning ko'ngildagini bilgandek bir eg'iz gap bilan uning maylini tartib oldi. Zoyit, siz aqlli bola. Men sizga bir haqiqatni eskartib qo'yay. Faqat ulug' suvning ufqlaridan qo'rqmagan odamlar daryodan xoligancha oltin uzalaydi. Shavkat zodil uxlay olmadi. Ish-ichidan tashlab chiqayotgan bir xil xo'rliq, alam va dil ozorliq tuyg'usi uni uyqudan bedor qilib, fikr xiyolini chechib o'tgan edi. Shu topda uning vujudida vahshiy bir kuch qudrayotdi. Uning hozirgi ahvoli xuddi tog'u toshlardan nar tortib yurgan erkin shirning tuyuqsiz temir qafasga tushib qolgan holatini eslatdi. U osmon zaminga sig'maydi. Olni cho'qon ko'targisi, chopchib yugurgisi, beshini tomlarga urg'isi, badanlarini pora-pora qilg'isi keladi. Shu topda u o'zini erkin parvozdan mahrum bo'lib, kichkina qafasga so'langan to'rg'aydek his qildi. U o'tir maktabdagi chig'ida dadasiga bir chiq qafas oldirib, bo'z to'rg'aydan birini boqqan. U soatlab qafasning oldida enkini yo'lab, to'rg'ayning harakatiga sayrishiga qaraydi. Uning kichkina qorqumchoq ko'zlarini mo'ldiriltib, qafasning orashlaridan sirtqi bo'yin so'zishini, qanotlarini pildiriltib, peshini likildatib, bo'shliqqa, kang va erkin samoga intilganligini ko'rib, turibla uningga ichog'ritgan, his-tashliq qilgan edi. Mana bugun o'zi shu holga tushdi. Ko'rdig'ini kichkina qorong'u bo'shliq. Boshni ko'tarsa to'g'risqa, qo'lni so'zsa tomga tegadi. Erksizlik. Hozir uningga kimlardir ichog'ritayotgandi. Kimlardir tamoshasini ko'rayotgandi. Shavkat o'rnidan turdi. Sapni kashni shipirlatib dariza oldiga, ichki teshi sim to'mirlar bilan qoplangan, ikki ko'ziga
tanarga mixlangan xira va maynab dariz oldiga keldi. Har holda u yerdan oy bilan yulduz chaqnagan osmonning bir burjigi bilan binoning orqadagi daraxtlar bo'shliqning kichikgina bir parchasini ko'rgili bo'ladi. U dariza oldida o'yg'ib etib xeyli uzoq turdi. Atrof jimliqqa cho'kdi. Bu xuddi Go'ristonlikning surlik jimjitligi edi. Shavkat dariza oldidan qaytib karavatiga keldi. Yanidagi karavatda Klaskom g'olam to'poq xo'rak tortib g'amsiz uxlayotdi. Shavkat birdan uning xo'rikini tanishdi. G'olamning xo'riki ham sof, ham g'arib edi. Turib, abjaq mashinaning motoridek sat guruldaydi. Turib birsi kaltaklayotgandek injiqlab, bo'g'ilib, ansiz xirqiraydi. Uyqusi qochgan Shavkatga bu bir o'yin bo'ldi. U xuddi naqshi muzik kechirigiga kirgandek ham umumo'xur, ham akkordlik naqshi anglayotdi. Shavkatning fikr xayoli asta-asta markazlashdi. U endi atdigan havas baxtining bu yerga kirganligini, bir muncha savol so'roqlarni qilib, oxirida qattiq ogohlantirish berib chiqib ketganligini esladi. Aslimi tug'ilib o'tgan yeri havas baxti bilan bo'lgan kichikgina to'qinish uning ko'z oldidan o'tdi. Beliqut shirkatida ovozga elinib, Beliqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur yozuvchisi Ahad Turdining Shinjon xalq nashriyoti tomonidan nashr qilingan Oy yomg'iri nomli romanini bugun mushargacha anglatdik. Davomini atigi anglatishimizda davomli anglatamiz. Bu roman Shinjonning har qaysi joylaridagi Shinxua kitobxonalarida sotiladi. Do'stlarning bu romanni sotib olib saqlab qo'yishini alohida tavsiya qilamiz.